Hurmatli dostlar, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun Football Time jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, undan kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq shani yo'q qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Football Time jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Biz boshladik. Messi Barcelona'ga qaytsa, qaysi pozitsiyani egallaydi? PSG'ning argentinalik hujumchisi Lionel Messi Barcelona'ga qaytsa, pozitsiyasini o'zgartiradi deya xabar beradi Marca nashri. Manba xabarga ko'ra, Kataloniya klubi bosh murabbiyi Javier Hernandez argentinalik futbolchini yarim himoyada qo'llashni rejalashtirgan. Hujumchi ikki yarim himoyachisi o'rtasida o'ynash kutilmoqda. Avvalroq Barcelona Messini PSG bilan shartnomasi tugagan yoz faslida o'z safiga qo'shib olmoqchi ekani xabar qilingandi. Shunday qilib u kataloniyaliklarga tekinga tushishi mumkin. 35 yoshli Messi joriy mavsumda PSG safida barcha turnirlarda 34 ta o'yinda maydonga tushib 19 ta gol urdi va 18 ta gol uzatmani amalga oshirdi. Ramazon oyi uchun sof savdoda juda ham katta skidka. Endi skidka nimaga degan insonlar uchun hozir tushuntirib o'taman. Minoxidil mahsulotlari 5, 10, 15, 16%gacha bor, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Semirtirish uchun samyuvanlar va jenshin mahsulotlarigacha bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin, tabiiy mahsulotlar. Meda qurtidan 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, Bendax mahsulotlari Misrda ishlab chiqarilgan, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Bir kursini olib xarid qilasiz, 40 kunda meda qurtini 100% to'kib beradi. Prostatadan, pochka shamollashlardan xalos bo'lmoqchi bo'lgan insonlar uchun Arabiski Med kompaniyasi ishlab chiqarilgan, rezultat buni ham zo'r bo'lyapti. Alhadiya mahsulotlari Qozog'istonniki, rezultati chotki, original Alhadiya. Amega mahsulotlari bor, rezultati juda ham zo'r. Ko'zga ozdirish mahsulotlari, ozdirish 7 kg'dan 25 kg'gacha ozdirib beradi. Sport pitaniyalari, protein, gener, aminokislotalar, bularning barchasi skidkaga tushgan. Dostavkalarimiz besplatni. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridagi do'konlarimizga tashrif buyuring, skidkalarimizga ega bo'ling va addushi podarkamizga ega bo'ling. Salomat bo'ling. Cristiano Ronaldo'ga Arabcha futbol yoqmadi. An-Nassr hujumchisi Cristiano Ronaldo Saudiya Arabiston chempionati uchrashuv vaqtida Al-Fayha klubi futbolchilari bilan tortishib qoldi. Portugaliyalikning fikriga ko'ra, raqib futbolchilari mag'lub bo'lmaslik uchun atayin o'yin vaqtini cho'zishgan. Bundan norozi Ronaldo ularga qarata, "Sizlar futbol o'ynamoqchi emassizlar" degan. Cristiano'ning aksariyat jamoadoshlari esa o'yin oxirida raqib bilan ancha xotirjam ruhda suhbatlashgan. Eslatib o'tamiz, Al-Nassr chempionlik uchun kurashmoqda va ayni damda jamoa 2-chi o'rinda ketmoqda. Chelsea Felix bo'yicha bir qarorga keldi. Chelsea portugaliyalik hujumchi Joao Felixni Atletico'dan ijaraga olmoqchi deb yozdi jurnalist Fabrizio Romano o'z Twitter sahifasida. Manba bergan xabarga ko'ra, ingliz klubi rahbariyati futbolchining transferini sotib olmoqchi, biroq sotib olishning belgilangan miqdori ijara shartnomasida ko'rsatilmagan. Shunday qilib, aristokratlar o'yinchini sotib olishda ustuvor huquqqa ega emaslar. Bu borada portugaliyalikka Manchester United ham ko'z tikkan. 23 yoshli Felix joriy mavsumda Chelsea safida 12 ta o'yinda maydonga tushib ikkita gol urdi. Uning Atletico bilan shartnomasi 2026 yilning yozgiga qadar mo'ljallangan. Manchester United jamoa to'plari bilan yangi shartnoma imzolashga yaqin. Hujumchi Marcus Rashford Manchester United bilan yangi shartnoma imzolashga yaqin turibdi. Insider Fabrizio Romano'ning ma'lum qilishicha, hujumchi Old Traffordda hamma narsadan mamnun va jamoaga yordam berishga davom etishga tayyor. Yaqin orada tomonlar yangi kelishuv bo'yicha muzokaralarga kirishadi. 25 yoshli futbolchining Qizil Iblislar bilan amaldagi shartnomasi muddati 2024 yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Angliyalik 2016 yilning yozidan buyon mankunyaliklar safida to'p surmoqda. Rashford joriy mavsumda Angliya Premier Ligasi doirasida 29 ta o'yinda maydonga tushib 15 ta gol va 4 ta samarali uzatmani amalga oshirdi. O'zbekiston U20 Ispaniyada yig'in o'tkazadi. Raqiblar orasida Braziliya ham bor. O'zbekiston U20 terma jamoasi Ispaniyada o'quv mashg'ulot yig'inlarini o'tkazadi. Ravshan Haydarov shogirdlari yig'in doirasida Braziliya, Dominikan Respublikasi va Gibraltar terma jamoasiga qarshi o'rtoqlik uchrashuvlarida ishtirok etadi. Ushbu uchrashuvlar 22 aprel, 25 aprel va 27 aprel kunlariga belgilangan.
Manchester United boshqa bir APL klubi bilan Abraham uchun kurashadi. Roma hujumchisi Temi Abrahamda faoliyatini Angliya Premier Ligasi davom ettirish uchun ikkita variant bor. Il Messaggero xabariga ko'ra, futbolchiga Manchester United va Aston Villa klublari jiddiy qiziqish bildirmoqda. Manba xabariga ko'ra, agar futbolchi rimliklar tomonidan transferga qo'yilsa, Birminghamliklar va Mankunianliklar Roma hujumchisini sotib olishga tayyor turibdi. Giallorossi angliyalik futbolchini 40 million yevroga baholaydi. Ular aynan shunday narxga uni Chelsea dan xarid qilgan edi.